Ana xolos. Alisher Qodirov Aksil Monopoliya qo'mitasini UzAvto Motors obro'siga putur yetkazishda aybladi. U sudda yutqazgan qo'mita vakillarini parlamentga chaqirib so'roq qilmoqchi. Xullas, avtomotorsda ayb yo'q, narxlar arzon, mashinalar sifatli, senlar nohaq ayblading demoqchi shekilli. Andijonda nevarasini qutqarmoqchi bo'lgan bobo ham cho'kib ketdi. Joriy yilning 16-dekabr kuni Andijon viloyatining Baliqchi tumanida joniga qasd qilgan nabirasini qutqarmoqchi bo'lgan bobo ham cho'kib ketgan. Shu tumanda yashagan 2002-yilda tug'ilgan fuqaro o'z joniga qasd qilib, uyi oldidan oqib o'tuvchi Qoradaryo kanaliga o'zini tashlagan vaqtda buni 65 yoshli bobosi ko'rib qolgan. Nevarasini qutqarish uchun u ham o'zini suvga otgan, lekin oqim kuchliligi va suvning sovuqligi vaziyatni yanada og'irlashtirgan. Nevaraga qo'shilib bobo ham cho'kib ketgan. Jasadlarni suvdan qidirib topish choralari ko'rilgan. Holat yuzasidan prokuratura surishtiruv ishlari olib borilyapti. Hukumat o'qituvchilar maoshi va qo'shimcha to'lovlar bo'yicha qaror qabul qiladi. O'zbekistonda maktab o'qituvchilariga to'lanadigan qo'shimcha haqlarning miqdorlarini o'zgartirish rejalashtirilyapti. Bu haqda Vazirlar Mahkamasining Normativ-hujjatlar loyihalari muhokamasi portalida e'lon qilingan qaror loyihasida belgilandi. O'zgarishlar O'zbekiston Respublikasining nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonuni. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 6-noyabrdagi O'zbekistonning yangi taraqqiyot davrida ilm-tarbiya va ilm-fan sohalarini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni va 2020-yil 13-oktyabrdagi alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan bolalarga ta'lim tarbiya berish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq amalga oshiriladi. Qaror bilan hukumatning 2005-yil 21-dekabrdagi xalq ta'limi xodimlari mehnatiga haq to'lashning takomillashtirilgan tizimini tasdiqlash to'g'risidagi qaroriga o'zgartirish va kiritish rejalashtirilgan. O'zgarishga ko'ra qarorning 4-bandi 1-qismi quyidagicha bayon qilinadi. Umumta'lim muassasalari o'qituvchilariga qo'shimcha haq to'lovlari mehnatga haq to'lashning eng kam miqdoriga nisbatan foiz hisobida quyidagi miqdorlarda amalga oshiriladi. Sinfdagi o'quvchilar soniga ko'ra sinf rahbarligi uchun 15 nafar o'quvchiga 26.4%, 16 nafardan 20 nafar o'quvchiga 31.6%, 21 nafardan 25 nafar o'quvchiga 36.9%, 26 nafardan 30 nafar o'quvchiga 42.1%, 31 nafar va undan ko'p o'quvchi bo'lganda 52.8%. Xalq ta'limi muassasalari pedagog xodimlari mehnatiga haq to'lash bo'yicha bazaviy stavkalar miqdorlari ham belgilangan. Buyuk Britaniyada koronavirusning yangi turi tez tarqalmoqda. Koronavirusning yangi turi sentyabr oyida Buyuk Britaniyada paydo bo'lgan bo'lishi mumkin, ammo noyabr oyining o'rtalarida faol tarqalishni boshlagan. Bu haqda mamlakat sog'liqni saqlash xizmati bayonotida aytib o'tilgan. Ushbu turdagi koronavirus sentyabr oyida paydo bo'lgan va noyabr oyining o'rtalariga qadar uni juda kam odam yuqtirgan edi. Virusning yangi varianti bilan kasallanishning ko'payishi birinchi bo'lib noyabr oyi oxirida aniqlandi. O'shanda sog'liqni saqlash xizmati Kent okrugidagi cheklanishlarga qaramay kasallanish darajasi pasaymaganini aniqladi. Keyinchalik biz koronavirusning ushbu varianti London va Essexda tez tarqalayotganini aniqladik, deyiladi xabarda. Koronavirusning yangi turi tezroq tarqalmoqda, ammo hozircha bu kasallikning yanada og'ir kechishiga olib kelishi yoki yuqori o'lim bilan bog'liqligi to'g'risida hech qanday dalil yo'q, deb ta'kidlaydi olimlar. Bundan tashqari, koronavirusga qarshi vaksina unga qarshi qanchalik samarali ekani hali ma'lum emas. Buyuk Britaniya undan foydalanishni dekabr oyi boshida ma'qullagan. Buyuk Britaniya Sog'liqni saqlash vazirligi 14-dekabr kuni yangi turdagi koronavirus aniqlanganini e'lon qildi. Angliya bosh sanitariya xodimi Kris Uitti ushbu turdagi virus odatdagi COVID-2 nomli turga qaraganda tezroq tarqalishini aytdi. Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Jonsonning so'zlariga ko'ra, koronavirusning yangi genetik varianti 70% ko'proq yuqumli bo'lishi mumkin. Qozog'istonda cheklov choralari kuchaytirildi. Qozog'istonda joriy yilning 25-dekabrdan 2021-yilning 5-yanvarigacha koronavirus bilan bog'liq cheklov choralari kuchaytiriladi. Bu haqda hukumat matbuot xizmati COVID-19 ga qarshi kurash bo'yicha idoralararo komissiya yig'ilishidan so'ng xabar bergan.
Qayd etilishicha mamlakatda sport yoki boshqa ommaviy tadbirlar, shu jumladan yangi yil bayramlari va korporativ bazmlar taqiqlanadi. Qaror kelasi yilning yanvar-fevral oylarida orvi va gripp kasalligi ortishi ta'sirida koronavirus infeksiyasi ko'payishi xavfi borligi sababli qabul qilingan. Shuningdek, komissiya chakana savdo tarmog'ida koronavirusga qarshi dorilar narxini o'rtacha 24% ga tushirish bo'yicha choralar ko'rishga qaror qilgan. Komissiya rahbari bosh vazir Asqar Mamin hokimlarning e'tiborini jamoat joylari, maktablar va bolalar bog'chalarini sifatli tozalash, shuningdek koronavirusga qarshi emlash uchun punktlar tayyorlash zarurligiga qaratgan. Ichki ishlar vazirligiga hokimliklar bilan birgalikda ta'tildan oldin va ta'til kunlari sanitariya-epidemiologiya talablariga rioya etilishini ta'minlash bo'yicha ko'rsatma berilgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Qozog'istonda koronavirusga chalinganlar soni 191 000 dan oshgan, 2 000 dan ko'p bemor vafot etgan. Sirdaryo viloyati hokimiga yangi o'rinbosar tayinlandi. Sirdaryo viloyati hokimiga qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha yangi o'rinbosar tayinlandi. Bu haqda hokimlik matbuot xizmati xabar bergan. Avazxon Yakubjonovich Ergashov Sirdaryo viloyati hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari etib tayinlandi. Avazbek Ergashov tayinlovga qadar Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumani hokimi lavozimida faoliyat yuritib kelgan. U yangi lavozimda yaqinda Xorazm viloyati hokimining qishloq va suv xo'jaligi bo'yicha o'rinbosari lavozimiga o'tkazilgan Komiljon Sobirov o'rnida ish boshlaydi. Tramp hokimiyatni egallab olishga tayyorlanmoqda. AQSh prezidenti Donald Trump saylov natijalarini bekor qilishga va mamlakatda hokimiyatni egallab olishga tayyorlanayotgani haqida gumon qilinyapti. Trump ma'muriyatining ta'kidlashicha, Amerika rahbari shubhali tarzda o'zining sobiq milliy xavfsizlik bo'yicha yordamchisi Michael Flynn va advokat Sidni Powell bilan ko'p vaqt o'tkazgan. Rasmiylar Trump saylov natijalarini o'zgartirib, hokimiyatni egallab olishidan qo'rqishmoqda. Bu holatda Trump, Flynn va Sidni Powell g'oya va imkoniyatlardan foydalanishga urinishi mumkin. Eslatib o'tamiz, 3 noyabr kuni bo'lib o'tgan saylovlarda rasman Joe Biden g'alaba qozondi. 14 dekabr kuni saylovchilar hay'ati ham uni saylangan prezident deya e'lon qildi. Fransuz yigiti muz solingan idishda 2.5 soat turib jahon rekordini yangiladi. Fransiyalik Romen Van den Dorp muz solingan idishda turish bo'yicha yangi jahon rekordini o'rnatdi. U 2 soat 35 daqiqa 33 soniya chidab turishga muvaffaq bo'ldi. Parchalangan muzga tushish maxsus shaffof konteynerda bo'lib o'tdi. U yerdagi harorat -18 daraja sovuqni tashkil etgan. Bu jarayonni Ginnesning rekordlar kitobi vakillari kuzatgan. Yozilishicha, Ramen Van den Dorp o'z fiziologiyasi chegaralarini kengaytirish uchun 2 yil mobaynida mashq qilgan. Sirtdan qarshingizda muz bo'laklarga to'la qutidagi oddiy yigit bo'lib ko'rinadi, lekin sizni ishontirib aytamanki, ichimda ko'plab narsalar ro'y bermoqda. Birinchi soatda hammasini nazorat qilgan bo'lsam, qolgan vaqtni titroqni yengish uchun diqqatni saqlashga to'g'ri keldi, deb fikrlar bilan o'rtoqlashadi fransuz. U rekordini saratondan aziyat chekayotgan bolalarga bag'ishladi. Gazeta ma'lumotlariga ko'ra, uning otasi va Augustin ismli 4 yoshli qizaloq shu kasallik tufayli vafot etgan. Ginnesning rekordlar kitobidagi qaydlarga ko'ra, avvalgi rekordni xitoylik shimcha 2014-yil 4-sentyabrda o'rnatgan. O'shanda u bo'yniga muzga ko'milgan holda 1 soat u 53 daqiqa turgan. Chimyon hududida yashovchilar xavfdan ogohlantirildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi aholiga yangi murojaat bilan chiqdi. Vazirlik xabariga ko'ra, 20 dekabr soat 8:00 dan 21 dekabr soat 8:00 ga qadar Chimyon qor ko'chishi xavfi e'lon qilindi.